71 test yechimini ko'ramiz 60 gradus selsiy haroratda reaksiya 270 sekund davom etadi agar reaksyaning temperatura koeffitsiyenti 3 ga teng bo'lsa shu reaksiya 80 gradus selsiy haroratda qancha vaqt davom etadi deb savol bergan ekan kimyoviy reaksiya tezligi nechta marta oshganligi yoki nechta marta kamayganligini topishning o'zini formulasi bor edi ya'ni gamma darajada uh, delta t taqsim 10 ya'ni delta t bu haroratlar farqi hisoblanadi ya'ni t 2 minus t 1 delta t ni o'zi teng bo'ladi uh, t 2 minus t 1 ya'ni delta t ni o'rniga mana bu tenglikni qo'ysa ham bo'ladi endi bu haroratlar farqi xo'sh reaksiya necha marta tezlashganligi yoki necha marta sekinlashganligini e, topish ikkalasi ham shu formula bilan topiladi faqatgina agar harorat ortgan bo'lsa reaksiya tezlashadi harorat pasaygan bo'lsa reaksiya sekinlashadi bu masalada harorat oshgan ya'ni oltmish gradusdan o'tyapti sakson gradus selsiyga harorat demak e, ortgan harorat nechi gradusga ortganligini topadigan bo'lsak delta t ni topamiz demak delta t teng bo'ladi sakson gradus selsiydan ayirilish kerak oltmish gradus selsiyni demak bu haroratlar farqi yigirma gradus selsiy endi xuddi shu formulaga qo'yadigan bo'lsak bizda gamma berilgan gamma uchga teng masala shartda berilgan temperatura koeffitsiyenti uchga teng deyilgan xo'sh endi xuddi shu formulaga qo'ysak gamma del, darajada delta t taqsim o'n demak gamma bizda de uchga teng darajada delta t ni qiymatini topdik bu yigirma ekan yigirma taqsim o'n demak uchning ikkinchi darajasi bu to'qqiz bo'ladi demak bu reaksiya to'qqiz marta tezlashgan to'qqiz marta tezlashgan demak reaksiya ikki yuz yetmish sekund davom etadigan bo'lsa endi reaksiya tezlashgan bo'lsa endi ikki yuz yetmish sekund emas undan kamroq vaqtda reaksiya tugaydi to'qqiz marta tezlashganligi uchun mana shu vaqtni ya'ni ikki yuz yetmishni bo'lishimiz kerak to'qqizga to'qqizga bo'ladigan bo'lsak bu o'ttiz chiqadi demak o'ttiz sekund dastlab reksiya ikki yuz yetmish sekund davom etsa endi o'ttiz sekundda reaksiya tugaydi demak bu s javobga to'g'ri kelar ekan s javob to'g'ri